Yana dunyoda abadiy qolishingni o'ylab ertalab uyg'onding. Xayoling ish joyingda, hech kim bitira olmagan ish qog'ozlaringda edi. Shuni bitirsang-da rohatlansang, yillardir intizorlik bilan kutgan natijangni olishingga biroz yaqinlashar eding. Oyoq kiyiming va kamaringa eng mos keladigan kostyumingni shkafingning ichidan tanlading. Ichkarida esa har doimgi kabi rafiqang o'z qo'llari bilan sen yaxshi ko'rgan taomni pishirayotgan edi. Abadiy qolishingni o'ylagan bu dunyoda yana bir kuning muammosiz, ayni o'zing xohlagandek o'tayotgan edi. Uydan xursandchilik ila chiqding. Quyosh ayni senga to'g'ri tushganida bir bosh og'rig'i boshladi. Ammo bu sababni deb ishga kech keta olmasding, chunki cheklar seni kutayotgan edi. Agar kech ketsang, bir chek yana qo'shilishi mumkin edi. Nima ediki, bir dori bilan ketadigan bosh og'rig'i, bir chekdan bosh og'rig'i muhimmi? Mashinangga to'g'ri yurar ekansan, u go'zal mashinangga, oxirgi modeldagi mashinangga. Uning tugmachasini bosding va sen borguningcha hamma eshiklar ochilgan edi. Biroz sabr qilsang, bosh og'rig'ing o'tib ketadi zotan. Ammo ilk chiroqlar yonishida boshingdagi og'riq birdan qalbingga ko'chdi. Rulda qo'ling titrashni boshladi. Holingni tushunmasdan orqada bosilayotgan signallar seni g'azablantirayotgan edi. Xuddi birozdan keyin tushadiganing urushga belgi edi. Quyosh tepangda. Lekin bu safar tushuna olmaganing bir qorong'ulik. Takror yorug'likni ko'rganingda kasalxonada ekanligingni tushunding. Borgan sayin vujudingda qon tugayapti. Qon tugagani sari sovuq ota boshlayapsan. Yurak xuruji tufayli operatsiyadasan. Tepangdagi nur ham ortiq quyosh kabi boshingdan nur sochayotgani yo'q edi. Onang operatsiya xonasining atrofida edi va yolvarayotgan edi. Allohim, yo'q, shu onda emas. Yo'q, shu onda emas. Uni yoningga olma. U hanuz sening yo'lingda ham emas. Qara, yana hamma yoq qorong'ulashdi. Qorong'ulik ichkarisida olov kabi qizil bir nimalar bor. Gapirsang, eshitmayapti. Eshitsa ham e'tibor bermayapti. Azroil, ruhingni tanangdan olish uchun kelgan edi. Birozdan so'ng imom hayotingda eshita oladiganing eng mag'zun Qur'onni o'qiydi. Chunki sen uchun o'qiydi. Kullu nafsin za'iqatul mawti thumma ilayna turja'un. Bu ish hech ham bu qadar azobli bo'lmagan edi. Eng yaxshi ko'rgan insonlaring ustingga eng ko'p tuproq otganlar bo'ldi. Garderobingda kiyishing mumkin bo'lgan shuncha kiyim bor ekan, nima sababdan kafan? Dunyo rangli, yolg'onchi edi. Ammo pastda qop-qorong'ulik. Nima qoldi qo'lingda? Gapirsang-chi, nima qoldi? Qichqiriqlar qilyapsan. Agar atrofingdagilar eshitsaydi, hammasini hushidan ketkazadigan qichqiriqlar. Bu shoshqinlik, bu shoshqaloqlik nima sababdan? Gapirsangiz-chi, yoki meni ko'rganlarimni ko'rmayapsizlarmi? Borgan joyimni bu qadar qo'rqinchligini bila olsaydingiz, bu qadar shosharmidingiz? Sen hammi shoshqinlikla ustimga tuproq otyapsan, ona. Ko'zingning oqi qorasi edim-ku. Yuragingning parchasi edim-ku. Hatto choydan og'zim kuysa, sen olovlarda yonarding-ku. Qana, nima bo'ldi ularga? Pushaymonsan. Ammo endi qo'lingdan nima kelardi? Men Razzoqman dedi. Rizqinga kafilman dedi. Ammo sen eshitmading. Cheklarda ismi borlarni rozi qilish Robbingni rozi qilishdan ustun keldi. Ular bilan kechki ovqatni yeyish namozlaringdan ham muhim edi. Men vadudman dedi. Yaxshi ko'rgan barcha narsalaringning tizgini mening qo'limda dedi. Ammo sen yana eshitmading. Qalbingni harom sevgilar bilan qoraytirding. O'sha qalbingning ich-ichida temir mashina bor edi. Lekin Alloh yo'q edi. Pushaymonsan. Endi nima ham kelardi qo'lingdan? Robbim, yana bir bor imkon ber. Senga va'da beraman. Boshimni hech qachon sajdadan ko'tarmayman. Kasbimdan ham ko'proq Qur'ondagi haqiqatlarni o'rganaman. Xavotirlanganim, orqasidan yugurganim u insonlar yolg'onchi ekan. Hatto qabrimga ham qo'llari tegmas ekan.
meni yana bir bor qayta. So'ngra men shu narsalarga qarab yashayman. Yo'q. Bu film faqat bir marta olinadi. Toki ulardan biriga o'lim kelgan chog'da, "Ey Robbim, meni dunyoga qaytargan. Shoyatki tarix qilgan narsamda solih amal qilsam" der. Yo'q. Albatta bu quruq so'z bo'lib, u aytguchi xolos. Ularning ortida qayta tiriladigan kunlarigacha bir to'siq, ya'ni bir barzax bordir. Oyoq ovozlari eshitiladi. Ikki kishi kelyapti. Qop-qora qanotlari yerlarga qadar tegyapti. Qaraganim on yurak urishimni qo'limda his qildirgan qorong'uliklar ichkarisida ikki ko'k ko'z bor. Har doim eshitganim ismlar. Ammo hech ham e'tiborimga olmaganim munkar va nakir mana shular edi. Onam, ona, ovozimni eshityapsizmi? Siz meni xafa qila olmasdingiz. Men shu on azoblanyapman. Qani, qani, qayerdasiz? Nima uchun imtihonlarda uyg'otdingiz u? Nima uchun bomdod namoziga meni turg'azmadingiz, oyi? Ramzo og'a, Ketin og'a, meni urushlarda yolg'iz qoldirmasdingiz. Qayerda qoldi sizni yigitligingiz? Qani, qani, shu on, shu on nega yo'qsizlar? Uyingning har joyini juda chiroyli qilib bezading. Nima sababdan ruhingni Qur'on bilan nurlantirmading? Nima uchun Robbingni tanish uchun suhbatlarga, darslarga bormading? Faqat bahona qidirding. Yoki qabringni uyingdagi bezatilgan narsalaringchalik qadri yo'qmidi? Gapirsang-chi, gapir. Qani, qani, qayerdasiz? Menga bu azoblar ichida yordam beradigan hech kim yo'qmi? Endi tushundingmi, birodarim? La ilaha illalloh nima degani? Hech qanday kuch sen qabrda ekansan, senga yordam etolmaganida tushunasan va qabr azobi boshlaydi. Shuncha qabr azobini tortasan, lekin aslo tugasin deya olmaysan. Tugasin deya xohlay olmaysan. Nima uchun bilasanmi? Bundan keyingi ketadiganing jahannam bu yerdan ham qo'rqinchli, juda ham qorong'u. U onda anglaysan. Endi tushunayotgandirsan. Masala dunyoda ekan Alloh deya olishdir. Qabrda har turli gapirtirarlar.